Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Biz bugun Hikmatullo aytganidek bitta sparkim, danak sparkim bor dedi. Sparkni ko'rasizlar, o'zingizlar buni ichiga chiqqan odam kayf bo'lib qo'yadi. Comfort dedi-yu, mana shu mashina comfort bo'ladi. Xudo xohlasa o'zi obzor qilib beradi, men bilan birga. Qani ketdi, birinchi qo'l unaqa hali molga o'xshab kecha olib keldim, ilgari kun olib keldim deganlar bo'lmaydi, endi mol bilan shug'ullanadi. Lekin mol mashinam deyapti, danak deyapti. Xudo xohlasa Hikmatullo o'zi bitta obzor qilib berasiz. Aka bo'ldi. Xudo. Mashinani birov oshna og'aynimizga bir dona sigit ham chektirmayman aka. O'zi ko'rinib turibdi ichida men chiqib gagga o'qib yaryapmiz. Xudo xohlasa kutib olasiz. Sohasi ham o'zi doimiy shunday yuradi. Haliga u yangi yil. Bozorga tayyorlab qo'yish emas. Hali motor ochilmagan, zapaska balonlar tushmagan aka mashina. Yo'q-e? Bu lupalar qo'yib qo'yganman faralariga aka. Aha. Xudo xohlasa birinchi qo'lda bir qo'l minganmisiz? Ha, bu meni nomimda o'tgan, mashina o'zimning nomimda. Bu ikkinchi qo'l menman. O'zi birinchi qo'l amakim o'g'lim nomiga chiqqan zavoddan. Ha, zavoddan chiqqan. Zavoddan chiqqan, ikkinchi qo'l menga o'tkazilgan. Men Rossiyada turib, mashinasini olib qo'yganman, sotaman deb o'ylayman, o'zimga qolaversin deb. Bu nechinchi yil? 2017 aka. 2017 kaltagichi. Kaltagi yo'q umuman. Umuman. Bitta mana kirillosi arilishgan xolos. Ha, kirillosi bitta almashgan xolos. Buni kilometri necha kilometr? Kilometr 184 mana ko'rsatib. Ko'rsatib beraylik. 184 metr kilometr, lekin ichi bor-ku. Kum. Xudo xolasa. Buni qarab turasiz. Yaqib olavering. Biz bitta qo'ldan keyin chaqiramiz. Mana. Hamma yo'g'ini ko'rib olsin deya mana. Realni sizlarga ko'rsatib beryapman. Hech yetida kalta yo'q. Mashinaning ichini qaranglar. Vapshe o'zi pokiza menga. O'zi aytganidek, gapi to'g'ri. Elyor aka deydi, oshna og'aynim ham mashina ichiga chiqib sigaret chekmaydi hattoki deyapti. Endi eshiklarni yopib, ichkari salonlarni ko'rsatdik. Ballonlar ham normalli. Yangi ashida yeyilib ketmagan, tugab ketmagan, xudo xohlasa. Petnos qayerda bor edi? Aka bu mana shu kilo alishgan xolos. Ha, mana shu qolgan joyi toza. Toza. Arqa oldi pechat aka. Hammasi pechat. Oho, bu asan bufelar, kalonkalar, zo'llarni qo'yib qo'yibsiz. Gaz. Qiz bola ham bunaqa olib yurarmi? Asha o'zi ko'rinib turibdi, qiz bola ham bunaqa. Gaz ham bor, benzinda ham yuraveradi. Aka, hozir benzinda yuribman men. Endi gaz jicha problemaligi uchun. Gaz jicha problema bo'lib qolganligi uchun, problema bo'lib qolgan uchun benzinda yuribdi. Nechta yapti? Rasxod bormi yo'qmi? Yo'q, rasxod yo'qman. Rasxod yo'q. Abdoldan Abdolgacha tomchi rasxod yo'q aka. Ha, Abdoldan Abdolgacha toza deyapti, rasxodi yo'q deyapti. Endi men jav darajada molga o'xshab buni tushunmasam ham, buni xudo xolasa o'zi qilib beryapti. Ukajon, endi men buni dastlabkasi bo'lmaydi, men olib borib berasiz, minib ketishadi. O'zining nomiga dokument, pakmetda problema bo'lmaydi. O'zimning nomimdan. Xolasa bugun xolasa yarim soat ichida o'tkazib beraman. Ha, ha. Buni puli chi? Buni pulimni aka 8,5 ming kami bor. Ha, kami ularda. Просто buni mingan odam yo'q. Men ertadan shu bitta duyshamni dam olamiz xolos. Qolgan kunlar har kuni bozor. Bu bozorga chiqmaydi. Bu umuman bozorga ham bormaysiz bunda? Yo'q. Umuman bozorga bormaydi. Volgani prinsipida boramiz. Ha, volgani prinsipida bor. O'zi kesinglar ham hididan o'tirishingizdan bilib olasiz. Agar mol bozorga borib yurgan bo'lsa, molni hidi kelib qo'ying. Bu molni hidi umuman kelmaydi bunda. Aytyapmiz, vabchi bu bola konkret minganda danay mashina. Xudo xohlasa bir qo'l o'zi ham aytyapti, ayol kishi ham mendaqa minalmaydi deyapti. Pokizaligini qo'ygan, lekin xudo xohlasa olgan odam hech qanaqa rasxod qilmayotgan, benzin qo'yadi, shu gaz ochilib ketsa. Benzin, shu mini minsa bo'ladi. Gaz qo'yadi. Gaz qo'yadi. U puntlariga nima bor? Hamma yondirar puntlari. Ha, puntlarigacha bor ekan, xudo xohlasa. Pullarini ham zo'r aytdi, telefon nomerini bitta aytvaring telefon nomerini. 91 li aka. 616 0696. Kimdir qiziqib kelmoqchi bo'lsa, mashinasini ham ko'raverasiz, molini ham ko'raverasiz. Buni qarang. Lekin danayligi o'ta dana. Hech qanaqa champion bo'lsa g'ashim keladi. Ha, o'zi ko'rinib turibdi aka, u odamning mashinasini shunday salonniga chiqqaningizda qanaqaligini bilib olsangiz bo'laveradi-da. Mashina aka shu uyda turib ham yoqib ham ko'rar ekan. Ha. Agar domdagilar bo'lsa domdan turib ham yaxshi ko'rasiz ekanda. Ashnaqasiga o'zim qiziqib qo'yganman aka. Qiziqib qo'ygansiz. Ularga qo'yib, qanday lupalarni yaxshi bilaman. Ana, ko'rib turinglar, qarang. Uyda turib ham ko'rsatib berar ekan. Yurgizsa bo'laverar ekan ana. Buni qarang. Ana, qiziqqanlar uchun. Qiziqadiganlar bo'lsa,
Agar o'zimni nomimga o'tkazib olmay bo'lsa, doverniz qilib minib tursam, aka, bo'lami desa, beraverasmi? Bank ham qilib beraveraman, boshqa ham qilib beraveraman. Mana punti yonanda aka bu. O'zi yurgizib qo'ydi-ku? Bitta o'chiring. Qarab turing. Hozir punti yonib kelgan aka, bitta o'chiring. Aha. Qarab turinglar. Bo'ldi. Hech kim yo'q. Shuntayda punt. Eng qizig'i bitay. Bunaqasini-chi imom qarab turing-da. Endi misol, bu dehqon, realni dehqon moldan foydalanishi mumkin, bundan foydalanmaydi. O'zim amakim unaqa nomiga chiqqan dedi o'g'lining nomiga, bu yoq o'tkizgan. Agar kimdir qiziqadigan bo'lsa, sraz aloqaga chiqinglar, Spark olaman degan akalar bo'lsa, sababi bu bola bozorga olib chiqsa ham, sotsa, foydalanuvchi hoja kamlar 1-200 dollar qo'yadi. Keyin jicha qimmat bo'lib qoladi. Ashu 1-200 dollarga nomingizga o'tkazib oling. Maza qilinmaysiz siz. Xudo xolasa o'zi hamma yog'ini tushdi. Faqat minish kerak xolos. Qolgan hamma yog'ini qilib qo'ygan. Ko'ryapsizlarmi? Minish kerak. Cho'ntangizni ham oshna qaynulab bilan chiqqanda. Chiqqandan beri amalzator ham alishgan yo'q. Zavodchiga o'zimek. Ha, hattoki amalzatorni ham almashtirmadi. 84 mingga do'q hali hech kelmasin. Bitta alishtirgan bo'lsa, tiyagasini ajratdim xolos. Ha. Zapaska balonlari ham tushmagan. Tushmagan. Yo'q, umuman. Zapaska balon hattoki tushmagan. Pashti 2024 deb qo'ysak ham bo'lar ekanda. Bizda shu molbozorga borib kelgandan keyin bu shu kechqurunda kim minadi? Buni qayerga minamiz kechqurun? Biroq minmaydi. Ashim uchun bekob turmadi. Pulni zayant qilib. Bittanta odam minsa, rahmat aytsa men xursand bo'laman. Ha, to'ppa to'g'ri. Siraz aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa, variantga yo'q-a? Yo'q, variant. Evet, men so'rab berdim. Variantga yo'q deyapti. Men ishdan naqd pul bank qilib beraman. Puli yetmasa bank qilib beraman deyapti. Yaqin sizlarda kelishaverasizlar, xudo xolasa. Maza qilasizlar. Xola siz apga bering deysiz yoki sizga olib borib bering. Men uncha binishni bilmayman deysiz. Mana shu yerdan sizlarni uylargacha olib borib beray. Sekin-sekin o'zingiz o'rgan olasiz. Hali ayol kishilar bo'lsa. Lekin bu Sparkni men ayol kishilarga tavsiya qilaman. Balonlarni yaqin qilib ko'rasiz. Nimaga deganda, lekin ayol kishidan zo'r mingan ekanda. O'zi ko'pchilik bozorlarda ayol kishi mingan deyishadi. Yo'q, bu bolani ayol kishi mingmagan. Aylbaklari ham bor ekan. Mana ham yo'q ishlay, kamisini panisini. Qarin balonlar ham yangi, zapaska balon ham tushmagan. Zapaska balon olishim kerak deb o'ylanib ham yurmaysiz qishdi kunida.